Tarixdan ma'lumki, Amerika Qo'shma Shtatlari zamonaviy davlatchilik tarix tamal tosh qo'yilgan mamlakat sanaladi. Dunyodagi ilk konstitutsiya, prezidentlik kabi atamalar tilga olinganda, birinchi navbatda ko'z oldimizda Amerika Qo'shma Shtatlari gavdalanadi. Turfa olamning hozirgi videorolikida siz Amerika Qo'shma Shtatlari tarixida faoliyat olib borgan prezidentlar haqida eng qiziq ma'lumotlarni bilib olasiz. Warren Harding Amerika Qo'shma Shtatlarining 29-chi prezidenti bo'lib, u 1921 yil 4-martdan 1923 yil 2-avgustga qadar davlatni idora etgan. Harding erkak kishi qiziqib ko'radigan barcha jirkanch ishlarni qilib ko'rgan, ammo uning eng nozik nuqtasi bu qimorbozlik bo'lgan. Harding hatto Oq uyga tegishli jihozlarni ham pokerda yutqazib yuborganligi to'g'risida ma'lumot bor. Franklin Roosevelt 1933 yil 4-martdan 1945 yil 12-aprelga qadar Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti bo'lgan. Mazkur prezident o'sha davr jinoyat olamining eng ko'zga ko'ringan shaxslaridan biri. Al Kaponeni qamatib, uning o'q otmaydigan qilib jihozlangan 1928 yilda ishlab chiqarilgan Cadillac'ini musodara qilib o'zi minib yurgan. Garri Truman Amerika Qo'shma Shtatlarining 33-chi prezidenti sanalgan. Uning prezidentlik yillari 1945 yil 12-apreldan 1953 yil 20-yanvarga to'g'ri kelgan. Garri Truman haqidagi eng qiziq fakt shundan iboratki, u maxfiy Ku Klux Klan nomli biznesmenlar tashkilotining a'zosi sanalgan. Shuning uchun ham u tez fursatda prezidentlikka saylangan. O'sha davrda mazkur maxfiy tashkilot a'zolarining soni dunyo bo'ylab 5 million kishiga yetgandi. Tashkilot safiga kirganlarning aksariyat qismi faqat kuchli milliarderlar va biznesmenlar edi. Lyndon Johnson Amerika Qo'shma Shtatlarining 36-chi prezidenti 1963 yil 22 noyabrdan 1969 yil 20 yanvargacha hukumat tepasida bo'lgan. U Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentlari ichida o'zini juda yaxshi ko'radigan prezident sanalgan. Oq uy tikuvchilari undan shu darajada norozi bo'lganki, u kostyum shimni tiktirish jarayonida tikuvchini oldiga faqat kiyib ko'rish uchun emas, uni qanday tikilishini kerakligini o'rgatib 19 marta borgan. Oq uy oshpazlarining ahvolini esa o'zingiz tasavvur qilib ko'ravering. James Carter. Uni amerikaliklar Jimmy Carter nom bilan ham atashadi. Carter Amerika tarixida 39-chi prezident bo'lib emas, o'ta tinch va sokin prezident sifatida nom qoldirgan. Bundan tashqari u o'zga sayyoraliklar uchar tarelkasini ko'rdim deb, hatto sayyoralar bilan shug'ullanuvchi tashkilotga ariza berganligi bilan ham hammani yodida qolgan. Ronald Reagan Amerika Qo'shma Shtatlarining 40-chi prezidenti. U 1981 yil 20-yanvardan 1989 yil 20-yanvarga qadar prezident lavozimida o'tirgan. Reagan Amerika tarixida Falwin prezident nomi bilan qolgan. Sababi u yulduzlarga, xususan bashoratga juda ishongan. U qachon xalq oldida nutq o'qishni, qachon elchilarni qabul qilishni ham bashoratchilar bilan maslahatlashib qilgan. Bill Clinton Amerika tarixidagi eng shov-shuvlarga boy va o'ta xushchaqchaq prezident sanalgan. Bundan tashqari u boshqa ayollar bilan ishqiy sarguzashtlari bilan ham hammani og'ziga tushgan. Clinton Amerika Qo'shma Shtatlarining 42-chi prezidenti bo'lib, uning prezidentlik davri 1993 yil 20-yanvardan 2001 yil 20-yanvarga to'g'ri kelgan. Bill Clintonning qilgan eng kulguli ishi esa uni yadro bombasini kodini yo'qotib qo'yganligidadir. Diplomat kodi har 4 oyda almashtirib turilgan. Clinton esa kod yozilgan daftarchasini mashukasining yotoqxonasida unutib qoldirgan.